بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خير الكلام كلام الله وخير هدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamni siyratdan o'rganishdagi keyingi darsimizni o'qiymiz. Masjid qurilishligi boshlandi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Madinaga kelib birinchi qilgan ishlari Masjid an-Nabaviyni qurishni boshladilar. Sahobalar juda ko'pchiligi kelib Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni o'zlarini uyiga olib borishlikni xohlashdi. Vaqtincha yashab turgani Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam uchun uy kerak edi. Endi qaysi baxtli sahobaki Rasulullohni o'zini uyiga qo'shni qilib olib kirib ketadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Abu Ayyub Ansoriyni uyini ixtiyor qildilar. Chunki ana shu masjid uchun tanlab olingan yerni ro'parasi dedi bu hovli. Hamda hovlisi Abu Ayyubni keng edi, ikki qavatli uy boradi. Payg'ambarimizga Abu Ayyub yuqoriga ko'tarishlikni, ikkinchi qavatga ko'tarishni taklif qilganida Payg'ambarimiz, "Ey Abu Ayyub, bizni ziyorat qilgani ko'p odamlar keladi. Ikkinchi qavatga ko'tarilib tushishlikda odamlarga ko'p mashaqqat bo'ladi. Shuning uchun siz yuqoriga chiqing, men pastda bo'lay" dedi. Abu Ayyub rozi bo'ldi. Demak, shunday qilib Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yuklarni ko'tarib Abu Ayyub uyga kirib ketdi. Kechiktirmasdan birinchi kundan masjid qurilishi davom etdi. Chunki Alloh taolo siz bilan bizni yer yuziga, yer yuzini obod qilishligimiz uchun yuborgan. Esimizdan chiqmasin. Islom dunyoga berilmaslikka buyuradi, dunyoga berilib ketmaslik kerak degan juda ko'p gapiriladi, lekin buni shunday tushunish kerakki, dunyoda tashab qo'yish kerak ekan, tarki dunyo qilib uy ham qilmay, bolasiga ham qilmay, darvishona kiyinib umuman e'tibor bermaslik kerak ekan degan gapni tushunmasligimiz kerak. Alloh taolo dunyoni obod qilishligimiz uchun yuborganligini siz bilan bizga Qur'onda bayon qilgan. Uyimiz albatta koshona bo'lmasa ham, borini pokiza ushlab turishlik, ko'chalarda toza tutishlik, ustuboshimizni yaxshi qarashlik, dunyoda o'lmaydigan yerda yashashlik kerak bo'ladi. Lekin ibodatni hozir bo'ladiganda qilishlik kerak bo'ladi. Sahobalar masjid qurishar ekan, ana shu toshlarni, loylarni tashlar ekan Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ham o'zlari ham muborak qo'llariga, muborak yelkalariga toshni ko'tarib, masjidni qurilishida mana loy toshlarni ko'tarib yurdi. Sahobalar nashid aytishardi. Allohumma la aysha illa aysha al-akhira faghfir lil ansori wal muhajira. Mazmuni shu ediki, Parvardigoro hech qanday yaxshilik, hech qanday hayot yo'q, faqat oxirat yaxshiligi hamda oxirat hayoti deyishadi. Ansor va muhojirlarning gunohini kechirgin. Mana ikki qator bayt. Allohumma la aysha illa aysha al-akhira faghfir lil ansori val muhojira. Endi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam lug'atda, so'zda fasohat, yetuk balog'at egasi bo'lishiga qaramasdan shu ikki qator she'rni ayta olmasdi. Ikki marta qaytarsiz, o'rganasiz. Allohumma la aysha illa aysha al-akhira faghfir lil ansori wal muhajira. Ikki qator she'r. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam dedi. Allohumma la aysha illa aysha al-akhira faghfir lil muhajirin va ansor deganlar. O'sha ma'no, lekin o'rnini almashtirib olsa she'r bo'ladi. Nima uchun payg'ambarimiz she'r ayta olmagan? Alloh subhanahu va taolo aytadi: "Va ma allamnahu ash-shi'ra va ma yanbaghi la" in huwa illa zikrun va qur'anun mubin. Muhammad alayhisalomga she'r o'rgatmadik va shoirlik uning uchun durust emasdir. Payg'ambarimiz o'qishni ham, yozishni ham bilmagan savodsiz ummi kishi bo'lgan. Arablar uchun oson, hamma bilgan, til uchun yengil bo'lgan ikki qator she'rni payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ayta olmayapti. Chunki payg'ambarimizga she'r aytishlik Alloh tomonidan izn berilgan emas. Sahobalar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni tosh tashiyotganini ko'rib turib, o'zlarini o'zlari ma'lumot qilishardi. Ya'ni Rasululloh ishlab turgan paytda biz nima g'alqolik qilamiz? Tinimsiz harakat qilib masjidni qurishda ishlashardi. Hamma odamlar bitta-bittadan g'ish ko'tarsa, Ammor ibn Yosir ikkitadan g'ish ko'taradi. Ammor ibn Yosirdan avvalgi darslarda mana aytganmiz, Islomda birinchi shahid bo'lgan uni onasi Sumayya va otasi Yosir edi. Islomda birinchi shahid bo'lgan ikkita odam. Ko'zini oldida Abu Jahl alayhillani otasini ham onasini ham o'ldirgan edi. Mana shu Ammor ibn Yosir masjid qurilishida ikkitadan g'ish ko'targanini ko'rib payg'ambarimiz haqqiga duo qildi. So'ngra bir ajib so'zni aytdilar.
Bechora Ammor uni tog'iy toifalar qatl qiladi. Ya'ni haddidan oshgan toifalar qatl qiladi. Haqiqatan mana shu payg'ambarimiz aytgan so'zdan 25 yil o'tganidan keyin Siffin ma'rakasida Ammor ibn Yosir ana shu tog'iy toifalarning qo'lida qatl bo'lib ketdi. Kelajakda bo'ladigan ishni 25 yil burun payg'ambarimiz xabarni berib qo'ydi. Masjidning qurilishi davom etar ekan, bir necha kun davom etdi. Kech keldi kun, payg'ambarimiz Abu Ayyubning uyiga bordi. Abu Ayyub 2-chi qavatda yashaydi, payg'ambarimiz 1-chi qavatda. Kech kirganda Abu Ayyub o'zini ayoli bilan 2-chi qavatga ko'tarilib turib, bir-biriga qarab turib, nima qilyapmiz biz dedi. Rasululloh pastda bo'lsa, biz ustida yotib olamizmi? Bu qanaqa beadablik, qanaqa behurmatlik deyishdi-da, payg'ambarimizga bo'lgan muhabbatidan mana shu kecha yotmasdan uyini bir burchagiga o'tirib, devorga suyanib o'tirishdi. Xuddi atay qilgandek, bir idishidagi suv sinib ketib, yerga to'kilib ketdi suv. U tomlar manaqa tom bo'lgan emas, suv o'tib ketgan tomlardan. Shoshganlaricha hali suv pastga o'tib ketmasin deb, yopinadigan ko'rpalarni suvga emdirib chilab, suvni to'plab zo'rg'ib qolishdi. Va kechasi bilan uxlamasdan bedor bo'lishdi. Tong otgandan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga chiqib, "Ya Rasululloh, siz yuqoriga ko'ta olmasiz bo'lmas ekan. Chunki tunda falon-falon ishlar bo'ldi" dedi. Payg'ambarimiz rozi bo'ldi, 2-chi qavatga ko'tarildi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Makkada ahli oilalari qolgan edi. Abu Bakrni ham oilasi qolgan edi. Ularni olib kelish uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Makkaga Zayd ibn Xorisani jo'natdi. Mana Tabanni oyatlari nozil bo'lguncha Zayd ibn Xorisani Qurayshda Zayd ibn Muhammad deyishardi. Chunki meni o'g'lim deb Qurayshda oldi e'lon qilgan edi. Payg'ambarimiz ahli baytidan hisoblanar edi. U borib Abu Bakrning oilasini va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oilasini Madinaga ko'chirib olib keldi. Payg'ambarimiz Madinada turar ekan, juda ko'p kishilar payg'ambarimiz bilan uchrashlikka haris bo'lishardi. Ularning orasida Abdulloh ibn Sallam, yahudiylarning olimi, rohiblaridan. Abdulloh ibn Sallam, islomga birinchi kirgan yahudi Abdulloh ibn Sallam roziyallohu anhu bo'ladi. Rasululloh Madinaga kirib kelgan kunda Abdulloh ibn Sallam o'zini xolasini uyida bo'ladi. Madinaga Muhammad kiribdi degan gapni eshitib turib, Allohu akbar dedi. Xolasi jiyaniga qarab, "Ey Abdulloh, nimaga sen o'zini payg'ambarman deyotgan bir qurayshlik Madinaga ko'chib kelsa takbir aytding?" dedi. Abdulloh ibn Sallam aytdiki, "Ey xolajon, agar Muso ibn Imron kirganida ham bunchalik takbir aytmasin." "Nimaga unaqa deyapsan?" dedi. "Bizi Tavrotda yozilgan payg'ambar ana shu kishi bo'ladi" dedi. "Muso va u birodar bo'ladi" dedi. Xolasi aytdi, "Borib aniqlab kel bo'lmasa" dedi. Abdulloh ibn Sallam payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga borib uchrashdi hamda payg'ambarimizdagi alomatlarni kuzatib turib aytdi: "Ey Muhammad, men sizga 3-ta savol beraman. Bu savolning javobini faqat nabiy biladi" dedi. Agar haqiqatan payg'ambarimiz ana shu 3 savolga javob bersa, nabiy ekanligiga shubha qolmaydi. Birinchi savoli: qiyomatning birinchi belgisi, birinchi alomati nima? Ya'ni katta alomati nima? Ikkinchisi: jannatiylar birinchi bo'lib yeydigan taomi nima? Uchinchisi: qaysi holatda bola otaga o'xshab qoladi tug'ilgan bola? Qaysi holatda onasiga yoki tog'alarga o'xshab qoladi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Imom Buxoriyda keltiriladi bu hadis. Aytadi: "Hozir menga Jibril mana shu narsani xabarni berib ketdi" deydi. Qiyomatning birinchi alomati mag'rib va mashriqdan odamlarni to'plab haydab ketadigan o't dedi. Qiyomatning katta alomatlarining birinchisi bu ana shu katta o't chiqib odamlarni bir tomonga qarab haydashligi dedi. Ikkinchisi: jannatiylarni jannatda birinchi yeydigan taomlari kitning jigari. Kabidu hud deyiladi. Nahang deymizmi, kit deymizmi, xohlaganini aytinglar, lekin ana shu kitni jigari jannatiylarda jannatga kirganda birinchi yeydigan taomlari bo'ladi. Uchinchisi: qaysi holatda bola otaga o'xshaydi? Qaysi holatda tog'alar yoki onasiga o'xshaydi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilar, bu Buxoriydan bu hadis. Er xotin yaqinlik qilganda erkakni suvi ayoldan o'zib ketsa otaga o'xshaydi bola. Agar ayolning suvi erkakning suvidan o'zib ketsa tog'alarga yoki onasiga o'xshaydi.
Mana shu uchala savolga javob bergandan keyin Abdulloh ibn Sallam ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu annaka rasululloh deb iymon keltirdi. Birinchi bo'lib yahudiylardan iymonga kelgan kishi. Yana bo'lib ham olimi, sayyidi, qavmini hurmatli kishisi. Iymon keltirganidan keyin Abdulloh ibn Sallam, "Ya Rasululloh, meni iymonga kelganligimni odamlarga aytmay turing" dedi. "Bizi yahudlar xiyonatkor, ahdida turmaydigan xalq. Chaqiring ularni" dedi. Payg'ambarimiz odamlarni to'pladi, yahudlarni sayyidlarni chaqirdi. Abdulloh ibn Sallam islomini hech kimga bildirmagan holda berkinib turdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam yahudlarning sayyidlariga islomni tushuntirib, ularga iymonni taklif qilib, islomga tushitganida ular qabul qilishmadi. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Abdulloh ibn Sallam oralarida qanaqa odam? Ular aytishdi, sayyidimiz, sayyidimizning bolasi, olimimiz, olimimizning bolasi, eng hurmatli, obro'li kishilarimizdan. Rasululloh, agar Abdulloh ibn Sallam iymon keltirsa nima qilasizlar deganida, Alloh saqlasin uni, u hech qachon iymon keltirmaydi dedi. Deganida Abdulloh ibn Sallam berkingan joydan chiqdi va aytdiki, men Allohdan o'zga iloh yo'q va Muhammad uning rasuli ekanligiga guvohlik beraman dedi. Odamlarning oldida yahudlarning ziyoniga hujjat. Hozir aytib turishdi, sayyidimiz, olimimiz, hurmatli kishimiz. Abdulloh ibn Sallam iymon keltirdim deyishiga haligi yoyapti gapirganlar, bu bizi johilimiz, ahmog'imiz, tentagimiz, tentakda bolasi deb turib, hozir gapini teskari tomonga burishibdi. Chunki holat ularning manfaatiga yurmayotganligini ko'rganidan keyin darrov gaplardan qaytishdi. Bu yahudlarning tabiati. Ular ahdida hech qachon turmaydi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning ayollaridan biri Sofiya binti Hayo ibn Ahtob Yahudiya bo'lgan. Hayo ibn Ahtob Banu Nazir yahudlarining podshohlaridan bo'lgan. Shuni qizi Sofiyaga payg'ambarimiz uylangan. Sofiya onamiz aytadi. Men otam Hayo ibn Ahtobga farzandlanchidagi eng yoqimlirog'i men edim. Xuddi shunday amakim Yosir ham meni rosa yaxshi ko'rardi. Qachon ko'chadan kelsa, yugurib oldiga chiqsam, yerdan ko'tarib bag'riga bosib bir erkalatardi. Boshqa bolalardan boshqacha ko'rardi meni. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Madinaga kirgan kunda deydi. Kichkinagina qizcha edim. Otam bilan amakim Yosir bir g'amga, bir qayg'uga botgan holda kirib kelishdi uyimizga dedi. Odatiga ko'ra yugurib borib meni ko'taradi desa, menga qarab ham qo'yishmadi dedi. Bir narsa bilan bandligidan, ovoraligidan. Quloq solib tursam, otam amakimga aytdi. U o'shami dedi. Amakim ha dedi. Biz Tavrotda ko'rgan payg'ambar o'shimi dedi. U ha dedi. Hamma alomatlari to'g'ri kelyaptimi dedi. Yosir ha dedi. Shunda otam amakimdan so'radi. Endi nima qilmoqchisan? Deganida amakisi o'lgunimcha adovat qilaman dedi. Ya'ni payg'ambarimizning haq payg'ambarligini Tavrotda, Injilda aytilgan alomatlarda hammasini borligini ko'rib turib ham yahudlar haqni bilib turib inkor qilishgan. Shuning uchun g'oyiril mag'zubi alayhim valadolin deb har doim o'qiganimizda ikki toifani zikr qilamiz. Parvardigori bizlarni to'g'ri yo'linga boshlagin. Bu yo'l seni g'azabingga uchragan yahudlarning yo'li bo'lmasin, hamda zalolatga botib ketgan nasroniylar yo'li bo'lmasin. Yahudlar bilib turib inkor qilishgan. Shuning uchun Alloh taolo ularga la'nat bo'ldi. Payg'ambarimiz Madinaga ko'chib keldi. Madinaning hukmi payg'ambarimizning qo'liga o'tdi. Bir qancha hukmlarni payg'ambarimiz e'lon qildi. Mana Madina dasturida mashhur bo'lgan tarixda bu hukmlar bir qancha bir bandlari bor, ba'zilarini gaplashgan bo'lamiz. Birinchisi, muhojir va ansorlarni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam birodar tutuntirdi. Ma'lum bir kishilarni ma'lum bir kishilar bilan xossatan birodar qildi, umuman birodarlikka buyurdi. Sayyid ibn Rubayy roziyallohu anhu Abdurrahmon ibn Awfni birodar qilib tanladi o'ziga. Shunda Sayyid ibn Rubayy Abdurrahmonni o'zini uyiga olib borib, "Ey Abdurrahmon" dedi, "Menda nima bo'lsa, yarmi sizniki" dedi. "Nima bo'lsa, yarmi sizniki" dedi. Endi Abdurrahmon ibn Awf mana shu narsa uchun hijrat qilib kelganmidi? U muhojirlar dinini saqlash uchun hijrat qilganidi. Dunyoni ko'zlab emas. Hijrat qachon hijrat bo'ladi?
o'zining yurtida dinini, aqidasini, rukunlarini, amallarini bajarishlikda imkoniyati bo'lmay qolgan paytda shunda hijrat qilingan edi. Abdurrahmon ibn Auf Alloh va Rasuli deb kelganida hijrat qilib, dunyo demaganida. Agar dunyo deb kelganida Sayyid ibn Rubayi nima bo'lsa yarimi sizga deganida boy odam edi bu odam. Abdurrahmon ibn Auf molingizga, joningizga Alloh barakot bersin. Menga bozorni ko'rsatib qo'ying dedi. Musulmon odam boshqa birodi yelkasidagi yuk bo'lib yashashligi kerak emas. Abdurrahmon tijorat kishisi edi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar, agar Abdurrahmon tuproq sotsa dedi, albatta foyda qiladi dedi. Abdurrahmon ibn Auf bir tiyinsiz kelgan Madinaga, lekin rizq birodalar Allohdan. Berganda olib boyib ketsa, ha oluvdi da yine boyib ketdi shu pul bilan deyish mumkin edi. Endi omodi ham boyib ketdi. Bilasizlarmi, Abdurrahmon ibn Auf o'lganda 8 million dinor meros qolgan. 8 million dinor. Rizq Allohdan. Alloh yozgandan oshiqcha ham bo'lmaydi, kam ham bo'lmaydi. Agar meros qolsa, ansorlar muhojirlarga qarindoshlaridan bo'lib ana shu payg'ambarimiz birodar tutuntirib qo'yganlarga berishardi. Oshib qolsanglar qarindoshlarga berardi. Hatto tug'ishgan qarindoshlaridan ko'ra meros berishlikda muhojirlarni ustun ko'rishardi. Bu holat to Anfal surasining 75-oyati nozil bo'lguncha muhojirlarda meros olishligi ansorlarda qarindoshlardan ko'ra baland turdi. Endi qachonki qarindoshlaringlar boshqalardan ko'ra merosda haqliroq degan oyat nozil bo'lgandan keyin o'zlarini qarindoshlariga birinchi o'rinda meros berish olgan bo'ldi. Ikkinchi qilgan payg'ambarimiz hukmlaridan Madinada yashaydigan musulmonlar, Madina ahli hech qaysisi Madinadan tashqari bo'lgan kishilar bilan hech qanday ahdga, kelishuvga, ittifoqqa bormaydi. Madina nomidan faqat payg'ambarimiz gapiradi. Endi payg'ambarimiz hukm yurgizyapti. Hech kim hech kim bilan dog'ovor, hech qanday ittifoq tuzmaydi. Faqat payg'ambarimiz tuzadi. Keyingi chiqargan hukmlaridan kimda kimni haqqi bo'lsa, bu haqni undirishlik islom orqali bo'ladi. Islom qonuni bilan bo'ladi. Keyingisi Qurayshdan hech qaysi bir kishiga Madinada himoya berilmaydi. Ya'ni bu bilan payg'ambarimiz Qurayshga urush e'lon qilgan. Qurayshdan kelgan odam kim bo'lishidan qat'i nazar, Madinadagi himoya beraman degan odam kim bo'lishidan qat'i nazar, himoyasi tan olinmaydi. Shunday qilib payg'ambarimiz Madina ishlarini tartibga keltirdi. Shu vaqt ichida ansorlarning sayyidlaridan As'ad ibn Zurora vafot etdi. Uyda birinchi marta juma namozi o'qilgan As'ad ibn Zurora. Shu kunga kelib payg'ambarimizni Madinaga ko'chib kelganiga 4 oy bo'lgan edi. Yana bir ajib e'tiborimizni qaratadigan narsa shuki, shu 4 oy ichida musulmonlarda o'g'il farzand tug'ilmay qo'ydi. Tug'ilgan bola yo qiz bola bo'ladi yoki o'g'il bola tug'ilsa o'lib qoladi. 4 oygacha. Bu dunyodagi hech qaysi bir shaharda bunaqa ish bo'lsa oddiy ish deb qaralmaydi. G'ayrioddiy ish edi. Musulmonlarda o'g'il bola tug'ilmay qo'ydi. Shunda yahudlar gap tarqatishni boshlashdi. Biz deyishdi, musulmonlarni sehrlab qo'ydik. Endi o'g'il bola ularga tug'ilmaydi. Bular endi qirilib ketadi deyishdi. Endi 4 oy shu ish davom etgandan keyin ba'zi odamlar haqiqatan shu to'g'ri shekilli deb gumonga ham borib qolishdi. Shunda payg'ambarimizni sahobalaridan Zubayr ibn al-Avvomning ayoli Asmo binti Abu Bakr homilador holatida homiladorligini oxirgi kunlari holatida Madinaga hijrat qilib keldi. Asmo binti Abu Bakr. Abu Bakrning qizi Asmo. Zotun nitoqayn. Keldi, Madinaga kirishligi bilan tug'di. Tug'di o'g'il tug'di. O'lib qolmadi. Xursandchilikda cheki yo'q edi. Asmo binti Abu Bakr Zubayr ibn al-Avvomning ayoli. Zubayr ibn al-Avvom haqida payg'ambarimiz aytadilarki, har birta payg'ambarning havorisi bo'ladi, eng ishongan kishisi bo'ladi. Meni havoyim Zubayr ibn al-Avvom degan. Zubayr ibn al-Avvom payg'ambarimizning ammasi Sofiya binti Abdul Muttolibning o'g'li. Zubayr ibn al-Avvomning o'g'li tug'ildi. Abdulloh ibn Zubayr roziyallohu anhu. Asmo binti Abu Bakr o'g'il tug'ib turib, farzandini Rasulullohning oldiga olib borishligini buyurdi. Payg'ambarimiz oldiga xursandchilikni chekib sahobalar olib borishdi.
Payg'ambarimiz qattiq xursand bo'ldilar-da, ozgina xurmoni olib chaynab, og'ziga ana shu chaqaloqning og'ziga xurmodan solib qo'ydi. Abdulloh ibn Zubayrning og'ziga tushgan birinchi narsa Rasulullohning muborak so'laklari bo'ldi. Sahobalarning xursandchiligini cheki yo'q edi. Boshlariga ko'tarib baland ovoz bilan Madinaning ko'chalarini muzohara qilib, namoyish qilib Allohu akbar, Allohu akbar deb yahudiylar mish-mishiga chek qo'yishgan bo'ldi. Abdulloh ibn Zubayr roziyallohu anhu Zubayr ibn Avvomning o'g'li, Asmo bint Abu Bakrning o'g'li, Abu Bakrning nabirasi. Payg'ambarimizning ayoli Oyisha onamizning uyida qo'lida tarbiya topdi. Abdulloh ibn Zubayrni Hajjoj ibn Yusuf as-Saqafining qo'shini Makkani qamal qilib, manjaniqlar bilan tosh otib, Abdulloh ibn Zubayrni qatl qilganida Abdulloh ibn Umar aytadi. Men dedi, Abdulloh ibn Zubayrni tug'ilgan kunini ham ko'rganman, o'ldirilgan kunini ham ko'rdim dedi. O'ldirganlar Allohu akbar, Allohu akbar deb takbir aytishganda xursand bo'lganlar. Mana shu qilib qo'ygan ishidan xursand bo'lishi. Ibn Umar aytayapti, tug'ilganini ham ko'rdim, o'lganini ham ko'rdim. Allohga qasam dedi. Abdulloh ibn Zubayrni tug'ilgan kunida takbir aytganlar Abdulloh ibn Zubayr o'ldirilgan kunda takbir aytganlardan ko'ra yaxshiroq dedi. Chunki Abdulloh ibn Zubayr tug'ilganida sahobalar xursand bo'lib baqirishgan edi. Endi bularchi? Sahobalarni xursand qilgan kishini o'ldirib turib takbir aytishyapti. Bu fitnalar bo'lib kelgan ekan doim tarixda. Bu kimlar? Bu kimlar? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni tarbiyasini olgan sahobalarni bolalarda bo'ladi bu fitna. Bu shayton ikkita musulmonning o'rtasiga kirgandan keyin albatta fitna qilar ekan. Albatta fitna qilar ekan. Bunday bir fitnali holat Alloh taolaga duo qilib, tinchlikni saqlashlik kerak bo'ladi. Shu davrda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Abu Bakrning qizi Oyisha roziyallohu anhuga nikohlandi. Namoz mana shu vaqtga kelib ziyodalashdi. Bilib qo'yaylikki, namoz 3ta bosqichdan o'tib, biz o'qiyotgan 5 mahal suratga kelgan. Birinchisi, Islom avvalida namoz ixtiyoriy edi. Faqat kechasi namoz o'qishlik farz edi. Alloh taolo aytganida, "Ya ayyuhal muzammil, qumil layla illa qalila." Ey kiyimlarga o'ralib olgan zot, kechasi bedor bo'lib namozda turing, faqatgina uning, ya'ni kechaning yarmida uxlab orom oling. Mana shu namoz farz edi. Kechasi o'qishlik farz edi. Bu holat Isro va Me'roj hodisasigacha davom etdi. Isro va Me'roj voqeasida namoz avval 50 mahal, keyin 5 mahalga qisqartirildi. Ana shu Isrodan tushganda ham namozlar 2 rakatdan edi. 5 ala o'qilgan namozimiz 2 rakatdan edi. Endi 3-chi bosqichida payg'ambarimiz Madinaga ko'chib kelgandan keyin namozlarni ziyodalashga haqida oyatlar nozil bo'ldi. Bomdoddan boshqa hamma namozlar ziyodalashdi, faqat bomdod 2 rakatligicha qoldi. Peshin 4 rakat, asr 4 rakat, shom 3 rakat, xufton 4 rakat va bomdod 2 rakatligicha qoldi. Musulmonlar namozga masjidga jamlanishadi, lekin hali azon yo'q edi. Musulmonlar qana qilib chaqirilishi haqida o'ylanishadi. Chunki payg'ambarimiz ham namoz vaqti kirganligini bildiradigan bir alomat belgi bo'lishini xohlardi, lekin yo'q edi. Ba'zilar aytishdi, o't yoqib chaqiraylik deyishdi. Namoz bo'lgandan o't yoqaylik, shu tutunni ko'rib turib odamlar namozga kelsin dedi. Bu majuslarda odatda unga qarshi bo'lindi. Bir qancha takliflar aytilindi. Xullas, nasroniylarda singari qo'ng'iroq chalib namoz vaqti kirganligini belgilash olgan bo'lishdi. Rasululloh menga qo'ng'iroq olib kelinglar dedi. Sahobalardan Abdulloh ibn Zayd ibn Salaba tush ko'rdi. Tushida bir odam qo'ng'iroq ko'tarib ketardi. Hali kishiga qo'ng'irog'ingizni menga sotasizmi dedi. Hali kishi nima qilasiz desa, namoz vaqti bo'lganda odamlarni namozga chaqiramiz dedi qo'ng'iroq bilan. Haligi kishi aytayaptiki, bundan ko'ra yaxshiroq narsani o'rgatayapman men dedi. Abdulloh ha dedi. Hali kishi aytdi. Namoz vaqti bo'lsa, Allohu akbar, Allohu akbar, Allohu akbar, Allohu akbar, ashhadu an la ilaha illalloh, ashhadu an la ilaha illalloh, ashhadu anna muhammada rasululloh, ashhadu anna muhammada rasululloh, hayya ala as-salah, hayya ala as-salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah, Allohu akbar, Allohu akbar, la ilaha illalloh deng dedi. Abdulloh ibn Zayd o'rnidan turdi-da, shoshganicha payg'ambarimiz oldiga kelib, "Ya Rasululloh, men mana bunday tush ko'rdim" deganida, "Bu yaxshi tush ekan" dedi. "Mana shu eshitgan narsangizni Bilolga o'rgating. Bilol aytsin azon" dedi. Chunki uni ovozi sizgidan chiroyliroq va balandroq dedi.
Namaz vaqti bo'lganida Bilal masjidning ustiga chiqib azon aytayotganda Umar ibn Xattob shoshganicha keldi. Umar ibn Xattob ham tushida xuddi shu narsani ko'rib, payg'ambarimizga aytaman deb kelayotgan edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kelib, "Ya Rasululloh, men ham shu narsani tushimda ko'rdim" deganida, "Albatta bu ishda xayriyat bor" dedi. Azon shunday joriy bo'ldi, keyinchalik Alloh taolo tomonidan buning tasdiqi keldi. Azonning boshlanish tarixi mana shu bo'ladi. Aqulu qawli hada va astag'firulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.